Thank you.
us. Rahmat. Sizlarga yana bir bor tashakkur izhor qilamiz. Go'zal ijrolar bizga ham ruhiy kayfiyatimizga ko'tarinkilik taqdim etdi va ayni san'at ustalarini, ustozlarni, professorlarni va o'zbek maqom san'ati yetuk namoyandalarini mana shu maydonga taklif qilamiz. Hozir bu yerda mehmonlari bizda odat, o'rtoq qardoshlar. To'rt marta kelgan Samarqandga mana shu yigit birgalikda to'rt marta o'zi emas. Man bitta-bitta chaqirsam kelasizlarmi yo o'zingiz chiqib kelaverasizmi Ochil aka? Aha. Hozir, hozir mana shu yerda turing. Qanaqaligi? Soz deb aytganda, soz bilan suhbat degan. Ochilbekni majbur qilib olib keldik, sababim ozgina mazalari yo'q ekan, lekin bizga shu ham davra aytyapti, ham bular aytyapti, Ochilbekdan bir soz tinglaylik deydi. Ha. Hozir, hozir. Ana shu maylida siz bilan bizni birlashtirgan bu musiqa, bu mug'om, bu maqom. Ana shuning uchun agar hozir ruxsat bersanglar, bularga ozgina bizni sovg'amiz bor. Bularga sovg'ani beraylik, keyin Ochilbekdan bir o'zlari istagan narsani bir ijro etib beradilar. Mana bizni adashim Sohibjon Posh Shohzoda baho beradilar Ochilbekka ham. Bular balkim tanishdirlar. Tanishdirlar balkim. Hozir qani marhamat. Mana buni shuni ushlab turing. Guldiros va davomli qarsaklarni chalib turamiz hurmatli anjuman ishtirokchilari. Aziz mehmonlar. Biz 4 yil davomida Xorazmda bir tadqiqot olib bordik. Bundan 70 yil oldin 1954-yil 20 ta Xorazmning ustozlari, katta darg'alari Komiljon Otaniyozov rahbarligida shu yerda bir protokol tuzib, komissiya tuzgan ekanlar. Xorazm maqomlarini saralaganda 5 ta maqom chiqqan ekan. Uni protokoli shu kitobning ichida bor. Rasmlari ham bor buni ichida. Kim ishtirok etgan, qo'l qo'ygan qog'ozlari ham bor, protokol olingan. Xorazmda bunga juda ham pishiq bo'lgan. Xorazmda yozma manbasi juda ham mukammal. Ana shundan 70 yildan keyin maqom markazi butun Xorazm namunaviy maqom markazi bilan birga 4 yil davomida o'rganildi boshqa. Boshqatdan hozir Xorazmda maqom ko'payib ketibdi. Xorazm tamburchi izig'i, Xorazm dutor maqomlari, Xorazm surnay maqomlari, Xorazm cholg'u maqomlari. Biz ustozlarni hammasini yig'ib shuni muhokama qilib qarang, bir tartibga keltirdik. Tartibga keltirilganda biz emas mana shu komissiyani natijasida ham 5 ta maqom chiqdi. 5 ta maqomni Urdu universitetini professorlari Xudo xolasa Botir Rahimov bilan Rustam Boltayev tomonidan bu narsa ilmiy o'rganildi. Ansamblni 4 yilda yozgan musiqasi notaga olindi. Mana avtor chetda o'tiribdilar Rustambek Boltayev. Uch yilda yozdi. To'rt yilda yozilgan narsa, mana bitta fleshka bor. Fleshkada 5 maqom
Toshkentda yozilib radio uydi. Xivada videoga olindi. Bu hammasi shu fleshkada joylashgan. Bu yerda o'zbek tilida, ingliz tilida kommentariya yozilgan va 5 ta maqomni notasi tushirilgan. Bunga o'zimni men ustozman degan Xorazmda faoliyat olib borayotgan hamma ustozlar qatnashdi. Mana shu kollejimizni aziz ustozlari qani Xurshid aboni. Ana ana shu kishi ham qatnashganlar. Hozir zamonada o'zini bir hofiz sifatida tanilib, respublikada o'zini obro'siga ega bo'lgan bizning milliy maqom san'ati maxsus maqom internati direktori Otajonov Azamat ustozoda qatnashdi bunga. Mana shuni Segoh maqomiga 6-chi taronani shu odam yozib berdi, shunga kiritildi. Ustozoda rahmat. Men o'ylaymanki, bunga Qoraqalpog'dan kelgan san'atkorlar ham o'zining hissasini qo'shdi. Toshkentdagi san'atkorlar hissasini qo'shdi. Mana shu sovg'ani eng o'zi dunyoda eng yaxshi sovg'a nima deb so'ragan ekan. Aylanib o'tirib qidirib eng zo'r sovg'a bu Qur'oni Karim kitobi deb aytilgan ekan. Bu ham mana shu bizning qalbimizga joylagan Qur'onimizning ohanglardagi namunasi. Shuni biz har birlariga taqdim etmoqchimiz. Yana bir kitob. Bu G'ulomjon G'opirjon Eshchonovlar Xorazmni san'atkorlari haqidagi tazkira bu. Hamma kimni siz bilan biz bilsak, hammalari haqida rasmlari va hozirgi jarayon haqida mana shu kitobda yozilgan. Tabriklab qo'yaylik G'opirjon va G'ulomjon. Bularning kitobi bu. Rahmat. Demak, mana shu Lazga xalqaro raqs festivali doirasida san'atimizni ajoyib ijodiy tuhfalari jamlangan va albatta shu yo'sinda ilmiy izlanishlar olib borilgan kitoblar jamlanmasi ham taqdim qilinmoqda. Marhamat. Biz bu dargoh oliy dargoh. Mana shu manman degan Xorazmdan chiqqan san'atkorlar mana shu yerda tarbiya olgan. O'shaning nomi Xarratov deb aytiladi. Xarratov desa bo'ldi. Mana shu makon tushuniladi. Bu yerda hozir ham ajoyib o'qituvchilarimiz faoliyat olib boryapti. Chetda Xorazmimiz sanalgan yoshlari ta'lim olyapti. Sizlarga juda manzur bo'ldi deb o'ylayman ha bular. Chiroyli qarsak chalinglar. Peshozi. Bu yerda bir odat bor. Diralashma deb aytadi bular. Men rahbarman, lekin bularning birgamanda. Diralashma shunday bir narsaki, birinchidan san'atkorning ustaligini ko'rsatadigan, ikkinchidan bir-biriga hurmat qilishni o'rgatadigan ustoz shogird an'anasi. U yerga borib bir-birini yanchib tashash emas, aksincha biri ikkinchisini san'atini ko'rsatish uchun sal nima qiladi? Qitmirlik qiladi. Ana shu san'at chiroyli, go'zal san'at bu. Lekin bunga chiqqan odam chiqadi, chiqa olmagan chiqa olmaydi. Bizda
Bizde mana şu Xorazmda yetilib ustoz bo'lganlari orasida bitta do'stimiz bor. Ochilbek Matchanov dedilar. Bu kishi hozir agar men istardimki shu sohibaka Poshozoda bilan birgalashib chalsam deyaptilar. Nima deysiz? Cholg'u bormi? Yo'q, aytaman. Ya, aytasizmi? Oppo. Mayli, qandoq qilasizlar bilmadim. Siz rozi bo'lsangiz, siz bilan birga aytishar ekan. Diralashma. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli qonoqlarimiz, xush ko'rdik, xush keldingiz. Hamsizni Xorazm diyorunda qutliroq. O'zbek diyorunda hech bir to'y, hech bir shanlik yo'qki, Ozarbayjon mahnilari ifo etilmagan olsun. Ustozlarimiz ustozlarimiz mahnıları hazır burada ifa edildi. Ali Baba Mehmetov'un iki mahnısı ifa edildi. Çok hoşnut bulduk. Eğer de lazım olsa sizlerin müşahiyetleriyle müşahiyetleriyle şuradan. Yine de hoşnut olduk. İki güzel ses. Azerbaycan kenarından sesleri Azerbaycan'dan kenara çıkmış. Bütün Türk alemini zebt eyleyen, Şerq alemini zebt eylemiş bu hanendelerimize. Hoş geldiniz. Selamet olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah sizi var olsun. Çok sağ olun. Si. Alkışlar gelsin. Ustadımızdan dinlerimize. Deydan deydan efsanedir. Sevgilin eşk olmasa varlık bütün efsanedir. Eşkıdan mehrum olan insanlığa biganedir. Aman yar yar cevheri, eşkıdır yalnız mehabbettir hayatım cevheri.
bir gönül kim eşk zavkın duymasa gam hanedir aman aman ey sevgilim iş olmasa varlık bütün efsanedir. Eşkıdan mahrum olan insanlığa biganedir. Aman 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 yar yar he. Gülüşlerin cingildisin saz kimi. Her tarafa yayılsın avaz kimi. Sen gülen de gönül gülür yaz kimi. Ay hanım sana kurban olsun bu şiirin canı. Sen bilen de açık gül yasemen heyran olur avazın eşitenler. Sen bilen de açık gül yasemenler heyran olur avazın eşitenler. Şirin can güle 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 ay canım sana kurban olsun bu şirin can güle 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 ay canım sana kurban ya. Ellerine sağlık. Sağ hoş geldiniz. Sağ olun usta. Ochilbek Matchonov hamda Ozarbayjonlik san'at ustalari, Guldiroz qarsaklar. İlmi amali anjuman kiriş kısmını hem o'zingizni bir chiroyli tabrigingiz bilan boshlab berdingiz. Chiroyli so'zingiz bilan Sohibjon aka Bekmatov. Marhamat, chiroyli tabriklar, yana so'zlar, nuqtalar bilan bugungi ilmi amali anjumanga yakun yasab berasiz. Rahmat. Lekin bunaqa narsalarni tugatish juda qiyin-da. Mana shu sizlarning nominglardan Ozarbayjondan kelgan bizning san'at ustalari kelajak avlodlari uchun bir chiroyli qarsak bo'lsin bizni rahmatimiz. Hozir Ozodbek Ahmadovich eshigi tagidan qaytib ketdi vazir. U yerda press konferensiya chaqirilibdi, soat 3 dagi narsa ham qoldirilgan. Bo'lmasam bizga kelib bu yerda sizlar bilan birga gaplashmoqchi edilar. O'zi keldilar ham eshigi tagiga. Shu endi rahbarni ishi shunaqa bo'ladi. Ancha Ozodbek Ahmadovich nomidan ham sizlarga tashakkur, katta rahmat. Sizlar bilan u yerda Bakuda ko'rishgan, yetkazib qo'yasiz deb hozir telefon qilib xabar berdilar. Yana bir bor sizlarga katta rahmat va mana shu zaminda sizlarni har yili kelishlaringizni kutib qolamiz. Qizimizga baxt saodat beramiz, yaxshi joylardan ato qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Guruh rahbari Sohibjon Poshozodaga alohida tashakkur.
Sağ salamat. Yaxshilik bo'ling. Biz ham borganimizda siz ham sahnaga chiqib olib Ochilbek bilan u yerda ham bir narsa ijro etib berishingizni Allohdan so'raymiz. Sog'likda, salomatlikda ko'rishguncha xayr, yaxshilikda. Rahmat.